Tayyor turing. Agar farzandingizni doim urishayotgan bo'lsangiz, uni injiq bo'lishiga, itoatsiz farzand bo'lib qolishiga tayyor turing. Agar farzandingizni har bir harakatdan kamchilik topib, arzimas narsalar uchun tanqid qilayotgan bo'lsangiz, uni yolg'onchi bo'lishiga tayyor turing. Agar farzandingizni bir ishni o'zi qilishiga yo'l qo'ymasdan har bir ishiga aralashayotgan bo'lsangiz, mas'uliyatsiz, befarq farzand bo'lishiga tayyor turing. Agar farzandingizni yaxshi bir ishlarini, muvaffaqiyatlarini rag'batlantirmayotgan bo'lsangiz, dangasa farzandni otasi yo onasi bo'lishiga tayyor turing. Agar farzandingizni har bir ishida qo'llab-quvvatlayotgan, unga ishonch berayotgan, mehr berayotgan, vaqt ajratayotgan, uni maqtayotgan bo'lsangiz, buyuk farzandni qarshilashga tayyor turing. Bolani qanday qilib sindirish oson bo'lsa, uni buyuk qilish ham shunchalik oson. Shunchaki unga ishonch berish kerak. Rahmat.